Erta ota keladi oldin aka borku. Yettali bir aka topadi. Yeb ichishi boshqa garantiyali mana shu aka. 4-6 bo'ldi. Ha, to'g'ri. Ber, qo'ling uzib olaman, men po'q. Akajon. U tomog'im og'riyapti, jalal nima qilmang. Ber endi barakasini bersin. Mashhurlarimiz suvda bo'lyapti payshanba bozorida. Kelinglar. Qanaqa 51 jinnimasan, san o'yla gapirgan, semiz qo'y 51 so'yapti kanti. Bu qo'zi Va buni qurg'ashin. boqib qancha boqadi, jalal ertaga aytdi 6 millionga sotadimi? Qo'zi qurg'ashin deydi aka. E, qora mashinani onasini sizga bu Aka. so'ygandan keyin go'sht bo'ladi baribir. Siz Shunday aka. Bo'ldi. Yo'q, 46 to'xtasa bo'ldi bu. Va uni o'tmaydi aka. Bitta so'roq. 48 ham bitmaydi aka. Nimaga bitmaydi? O'limdan boshqa hamma narsani ilojisi Shunday, bor. shunday. To'g'rimi? Shunday. Bo'ldi, ber G'ofur aka. Ber. Bitta dona qo'y so'rayman. Bu bitta qo'yga olmayapsan mani. Yilla bir berim akam. Qara. Bitta gap gapiraman. Bermasang kut deyman. Yo, Bermasang. Be, bolalarni oxiri gapni gapiradilar mana. O'zi hamma bilib bo'ldi. Siz bildingiz уже hamma bilib bo'ladi aka. 47 bo'ldi Bobur aka, ber. Yo, aka. Ber endi mazgi. Aka, bor xo'pting bor. Sobiga o'xshab biqiningga burama hozir jalab. Bo'ldi, gapni eshitdim. 5 million. Yo'q. Aka, 5 million emas. Yo'q. Sizga. Mana qara, qo'yni ochuvlik bilan, xursandchilik bilan Bobur akada shuncha odam turibdi. Bayram- Ber barakasini bersin. Ey, yomon narx bo'lmadi, suvdingni bersin. Ey, boshqasidan baraka top. Olasan, keladi, ey, barakasini bersin. Aka, jarib so'rang, aka. Yurdim, taomni olib qo'ying просто. Aka, xo'pti. Men senga yurmadim emas, yurdim Rahmat aka. Shuncha so'ragansiz, rahmat aka. Shuncha odam kutib turibdi seni. So'rashyapti qo'yingni ukam. Pochinni ochkinni xursandchilik bilan Bobur aka degan hamma qo'ying sotasan xudo xohlasa. Ber. 47. Ber, bo'l, ey, hamma aytyapti. Men sendan patta matta demayapman. Rahmat aka, lekin aka menga bu to'g'ri kelsa sizga biron bir oyog'im tirab yotgan joyim yo'q aka. Bor baraka deb xursandchilik bor baraka beraman aka. Men ham aytyapman, 46 tushgan aka. Meni 100 bo'lsam aka. Qanaqa 44,5 ning ko'zi. To'rt ya, 100 bo'lsam xarajat bordan keyin necha tushadi? 46 Bo'ldi, tushaman. 47 men senga foydang beraman, zararda emassan, u mazgi. Aka, endi 9 qilamiz aka. Ha, okey. 9 soat o'ldirib aka endi 100 bo'lsam Okam. 100 bo'lsam Bitta mana qo'yib bermayaptilar. 100 bo'lsam bozorma bozor aka. Bitta qo'yga olmayapsan? Aka. Bitta qo'yga olmayapsanmi? Ey, men shundoq ham beraverardim, ey. Bitta qo'yga olmayapsanmi? 10 ta qo'y bo'lsam berib beraman aka sizga. 10 ta qo'y bo'lsam berib. Yozuvchisi bo'lib ketadi aka hozir. Bilasan meni. Mana ko'rdingizmi, mana yozuvchisi bo'lib ketadi. So'ra qo'y savdo qilarimizda. Bitta qo'shlarni olib qo'yib. Ha, O'sha zo'r bo'ladi o'sha. Baraka topasiz aka. Baraka topganim uchun qo'lingni ushlab suvda qo'yaman. Baraka topasiz Mazgi. aka. Ber. Xo'p, deng aka. 47 to'xtasa bo'ldi. To'g'ri kelmaydi aka. To'g'ri men aka keladi. Gapni eshiting. Sizga to'g'ri O'limdan boshqa hamma narsani ilojisi bor bu dunyoda. Gap Kasalmi, sog'mi, bu yog'i peshanada. To'g'ri Bagi kelsa, chuqur yoqdi xo'p bo'ldi. Baraka deyman aka. Bo'ldi, baraka bo'ldi o'sha bo'ldi. Bo'l, barakasi bersin. Yo'q, 5 million. Tamomini aytmayapman. Og'irlik qiladi ukam 5 million. Dangal ayting agar to'g'ri kelsa beraman bo'lmasa. 47 bo'ldi, Ya, top toza bo'ldi. Astoydil to'g'ri kelmaydi aka. Astoydil to'g'ri keladi. Aka qo'zini bir qo'ying. Aka siz qani qani qaysi biri? Qo'zini qarang. Ö, bitta kattalaring tanlayotganim yo'q-ku men. Errabga Hali yosh qo'zi yem yemagan bu. Yem ko'rmagan bu qo'zi. Onasini yemib qolibdi. Mana keyinini qarang. Hali onasi ayrilgan qo'zi bu. Hisobi ham bor, buni yo'q. Hozir uni olib boradi, yo'l kira qiladi, hozir Ha, patta rahmat. to'laydi. Eshit bir gapni. Ha. 48 ga tushib boryapti. Ber, ber. Men o'zim olganimda o'zim bilardim qanaqa savdo qilishsan bilan. Okamlarga savdo qilma. Bo'ldi. Ber. 47 top to'sa bo'ldi bobur. Aka. Men senga ani kattalaring so'ramadim. Mayli. Hatto kattalar bor, so'ramadim lekin. Qo'dan yomon bo'lyapti mana payshanba mol bozorida bor. Salmdod dehqonni ham o'ylalaring uka. Nasib, baraka topasiz. Bir yil sudrash kerak buni kamida. Baraka uka. topasiz aka. Baraka topgan bilan bir yil sudrash kerak yo'qmi? Inson 3-4 oyda yetilib qoladigan narsa emas bu Baraka qo'ying. topasiz aka. Men senga yo'q deyotganim yo'q, 5 xo'p san ham xo'p deganda aka, men ham sizdan bir foydalanay aka. Foydalangansan. Mazgi foydalanmagan emassan demayman. Aka, rost gap to'g'ri kelmaydi aka. Lekin analarda bo'lsa aka, bu bor baraka deb beraman aka. Xo'p deb aka. Bo'ldi, bo'ldi. Obbo. Aka, qo'lingni uzib olaman, men po'x. Aka. 100 ming qo'shing bo'ldi, usti bo'ldi mana beradi bo'ldi. Hamma xalq gapi bo'ldi. Ey, barakani ol bo'ldi. Bo'ldi, ana baraka bo'ldi. Akalar, payshanba bozorimizda savdamiz pishdi. Asror aka. Gap yo'q.